Moskva va Novosibirskdan qaytarilgan mehnat muhojirlari Shovot sanatoriyasida karantinga olindi. Shuhrat Bobojon lavhasi. Joriy yilning 22 mart kuni O'zbekiston hukumati tashkil qilgan 3 charter reysda yuzlab mehnat muhojirlari Moskva va Novosibirskdan O'zbekistonga qaytarildi. Yo'lovchilar qo'lidagi uchoq chiptasida so'ng qo'nalg'a Toshkent deb ko'rsatilganiga qaramasdan uchala uchoq ham Urganch aeroportiga qo'ndirildi. Rossiyadan qaytgan mehnat muhojirlar ozodlikka bog'lanib, o'zlarining sharoiti og'ir harbiy kazarmaga joylashtirilgani va bu yerdagi oziq-ovqat sifatidan shikoyat qilgan bo'lsa, mahalliy rasmiylar uchoqdan tusha solib 14 kunlik karantinga solinganlarning hammasi Shovot tumanidagi eng yaxshi sanatoriyada mehmon qilinayotganligini ta'kidlashdi. Rossiyadan charter reyslarda qatgan 3 uchoq yo'lovchilarining Toshkent emas, Urganchga olib kelingan haqida Ozodlik muxbiriga Urganch xalqaro aeroporti xodimi ma'lum qildi. 22 mart kuni mahalliy vaqt bilan soat ertalabki 9 da, peshingi 13:30 da va kechqurungi 19:30 da 3 bort Urganch aeroportiga qo'ndi. Maxsus izolyatsiya libosi kiygan personal ularni jiddiy tekshirib, maxsus avtobuslarda karantin joyiga olib ketdi. Ularning boshqalar bilan kontakt qilishiga yo'l qo'yilmadi. Bortlar va yo'lovchilar tushgan zina mashinasi dezinfeksiya qilindi. Ularning karantin o'tish joyi haqida bizda ma'lumot yo'q, dedi Urganch xalqaro aeroporti xodimi. Ozodlik Novosibirsk aeroportida 3 kundan ziyod kutib, nihoyat Urganch aeroportiga qo'ngan farg'onalik ayolning Rossiyada qolgan singlisi Sumayya bilan gaplashdi. Opam sharoiti yomon, bizni nemis fashistlari kutib oldi, zax joyga olib, bir xonaga 6 kishidan tiqib qo'ydi. Suvlari sho'r, oldin kasal bo'lmasak ham endi kasal bo'lamiz deb aytdi, keyin aloqa uzildi, dedi suhbatdosh. Ozodlik surishtiruv davomida farg'onalik ayolning 22 mart kuni ertalab soat 9:00 da Urganchga qo'ngan uchoq bortidagi yo'lovchilardan biri ekani va bu reysda kelganlarning hozirda Xorazm viloyati Shovot tumanidagi sanatoriyada joylashtirilganini aniqladi. Shovot tumanidagi sanatoriyaning ozodlik bog'langan vrachi karantin talablariga ko'ra karantinga solinganlarning boshqalar bilan muloqot qilishi mumkin emasligini bildirish bilan kifoyatlandi. Karantindagilar sharoitiga oydinlik kiritishni istamadi. Ayni paytda ozodlikka maktub yozgan va o'z ismi sirkolisini so'ragan migrant Xorazmga keltirganlar zax harbiy kazarma ichida karantinga olinganini bildirdi. Biz oldin Urganchga qo'ndik, keyin maxsus avtobusda Shovot tumaniga olib kelishdi. Telefonlarimizni olib qo'yishdi. Yonimdagi kishi telefonni bermagan ekan, shuni telefondan yozyapman. Bizni sovuq va zax kazarmaga joylashtirishdi. Hech kim bizning salomatligimizni tekshirayotgan joyi ham yo'q. Bizga xalq dushmanlari kabi qarab, avtomatlar bilan qurollangan askarlar o'rab turibdi. Bizga aynib achib qolgan perlovga savla berishdi, sasib yotibdi. Ovqatga qo'l urmadim, faqat bir burdan non yedim, dedi migrant. Maktub muallifi o'z xatida hokimiyat vakillaridan hech kim xabar olmagani va konslagerga o'xshagan joyda zindon band bo'lgandan shikoyat qildi. Ayni paytda karantin sharoitidan ozodlikka shikoyat qilganlar mobil telefonlari olib qo'yilgani bois o'z sharoitlari aks etgan surat va videolarni yuborish imkoni yo'qligini iddao qilishdi. Ozodlik bunday shikoyatlar ortidan Shovot tuman hokimligi bilan bog'landi. Shovot tuman hokimligi matbuot xizmatining ozodlik bilan gaplashgan vakili karantinga solinganlar sharoiti yaxshi ekanligini ta'kidladi. Hech qanaqa harbiy kazarma emas, balki sanatoriyaga joylashtirildi. Ko'l bo'yidagi xush havo sanatoriya, mehmonlar kelishidan bir kun oldin sanatoriy tozalandi. Ko'rpa-to'shaklar yangidan qo'yildi, lampochkalar almashtirildi, sanuzillar ta'mirlandi, maxsus dezinfeksiya qiladigan uskunalar ham qo'yildi, dedi suhbatdosh. Dedi